Rubl kursi yana ko'tarilmoqda. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda valyuta kursi va dunyo yangiliklaridan xabardor bo'lasiz. Shuning uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 7-noyabr kuni uchun amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 16 so'mga qimmatlab 12270 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 million 227 mingga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 138 so'mga qimmatlab 13186 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1 million 218 657 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubli kursi yana ko'tarilishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl 133 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 133 mingga teng bo'ldi. Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslarini jonli efirda kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.